Seni gaplab eshitasan? Ha, eshitib o'tiribman. Nima dedim? Chingizxon bahorda. Ya qanaqa Chingizxon, Xonsaroy bahor loyihasi deyapman. Yaxshi. Barmoqlarni bo'shashtirib yubording-ku. Masjidlar. Nima qilyapsan? Dardingizni his qiling. Sen bola cho'chib ko'zingni ham deb qorachiqlar kattalashib ketyapsan, shundaymi? Qornim och. Yashil mahsulot iste'mol qilsam, sal o'zimga kelib qolardim-da. Bor, холодильник da yashil olma bor, ye. Mosh yeysanmikin? Dada, man ko'chaga chiqib kelay. Va chiqmaysan, o'tir. Dada, man yomon sizga havas qilaman. Sizga o'xshab yurgim keladi mana ko'cha. Bitta og'zimga tupurib qo'yasizmi? Yo'q. Bo'ldi, yomon tupuraman lekin. Noshimni tupurib kelay hozir. Dada, nos bilan tupursangiz zo'r, dada. Ha, og'zingni ocha olding? Ha. Yalmaysizmi 60 ga chiqqan odam yarim yalang'och qizlarga yurak bosgani? Ya man bosganim yo'q. Kim bosdi unda? Kelining bosdi. Adajon, наглый mani крайний qilib yubordingiz-u. Ey, поддержка. Qiladigan joyi обратно qaytadi, ответ. Oyijon, man layk bosdim. Nimaga siz mani telefonimni olib layk bosdingiz? E, boring, ishingizni qiling. E, bor, ishingni qil. E? İyi ki nima xo'sh? O'zingiz o'ylamaysan, jiyanimni o'ylang, bering menga. Ko'tara olasizmi o'zi? Men ko'tara olmayman. Hammasi yaxshimi? Ha, просто shimimga tegmasin deyapman-da. Bo'pti, Ulug' aka, yaxshi borib keling. E, man yana nima olib kelay qaytishimda? Bir баклажка benzin olib keling, hidlagim kelyapti-da. Kecha kelay g'illagansan, o'tgan kuni краска so'rading. Bolaga zarar, bilasanmi? Nima qilay? Talab qilyapti-da. Bo'pti. Bo'ri. Короче, man mol. Faqat pulni ertagacha qilib berishing kerak. Xavotir olma, Zebra, tovar klientga olib boraman, pullaringni yechib beraman. Kech qolmasa, bo'lmasam yo'lbars xafa bo'ladi. Ketdi, burgut. Bo'pti. 30. 31. Pensiyani ham yutqizding. G'irrom o'ynadi. Kelin tushirib berdi senga. Ya kelinim tushirib bermadi, man просто omadliman. E, sen omadsizsan. Tushunmadimmi? Duogo'yim, assalomu alaykum. Hamma yon yoyib tashlabsan. Hozir to'g'irlab qo'yaman. Yaxshi, как раз san kerak eding. Hozir, hozir. To'xta, qayerga ketyapsan? Hozir, ona, hozir. Bor, nonga chiqib kel. Xo'p bo'ladi. Nimani tushunmadi, a? G'irromsan sen. Qo'lingdan nima keladi o'zi sani? G'irrom. Nima? Bir qo'llarim o'ynatib bugun somsa qilib bering. Ozgina un yetmay qoldi-de. Kelin, un bormi yana? Hammasi o'sha shkafda edi, oyijon. Ha, mana bor ekan. Voy. Namuncha oppoq bu. Ha, высший сорт bo'lsa kerak. Nima gap, ukatoy? Chu, sizga yengillik bor. Qanaqa? Mahallaga yangi смотрящий qo'yishayotgan ekan. Nima? Смотрящий? Man joyim berib qo'ymayman. San uyga ikkita non tashlab ketgin, man o'zim встреча qilib olaman ular bilan. Kelin, somsani olib kela qoling. Assalomu alaykum, ona. Ulug' aka, somsa yeysizmi? Ya yo'q, man yemayman, ishxonada ovqatlanib keldim. E, o'tiring. Yemasa yemas. Adajoningiz ham choyxonadan kelibdilar. Uxlab qoldilar. Oling, o'zimiz yeymiz. Mazasi g'alatiroqmi? Menga bilinmadi. Bilinmadimi? Osh bo'lsin. Onasi joyingga kirib yot. Ha. Eshityapsanmi? Ha. Xotin? Eh, qo'ling tor. Qayerdan xotin yasab olding o'zingcha? Yo'q, onasi deyapsan. San давление chiqyaptimi? Ha, chiqyapti. Nima qilasan? Urasanmi? Ur. Erkakmisan? 38 yil ichida biror marta urganmanmi sani? Uramaysan ham, qanaqa urasan? O'zingdan o'zing urish. Nima baqir chaqir? Ur endi. Ur. Yong'oq deb qo'yganmisan, man senga Uxladim. Urmayman. Uxladim. Olay, onangga nima bo'ldi? Hadi. Hozir. Qayerga ketyapsan? Kir ichkariga, so'te. Qanaqa kevalaring? Manga просто. Otang o'zi bugun. Qo'y. Nima jahlim chiqarasan? Davrmaysan. Xavotir olma, bugun qo'lingda bo'ladi. Mahalladan tezroq chiqib ketish kerak. Ja unaqa demagandirman adasi. Xuddi shunaqa deding. O'g'lon qani? Kecha kelmadi uyga. O'tirurlaring, o'zim ochaman. Erkakmanman. Sekinroq tog'ay qo'yib berganman eshikni. Manga bo'ri kerak. Sen toming joydami? Hayvonot bog'i emas, qayerdan topib beraman bo'rini? O'g'lingiz G'ulom aytyapmi? Ha, G'ulom kelmagan, ko'rsa yetib qo'y uyga kelsin. Bolam sho'rlik qatlada yurgan ekan. Uvillama, ey. Adajon, siqilmang. Endi siz ham yig'layapsiz, keladilar G'ulomjon. Unga yig'lamayapman. Operatsiya bo'lgan bashmaldog'imni bosib oldingiz kelin. Ukamni men o'zim topib kelaman. Men ham boraman. Qol uydasan. Uyga amallab kirib chiqishim kerak. Mahallada hech kim kuzatmayotganmikan? Akammi? Ko'zim oldida akam olib qochib ketishyapti. Men bu yoqda duximni kiyib turibman. Nima bo'lsa bo'ldi. Akamga yordam beraman. Ada, akam o'g'irlab ketishdi. Nima bo'ldi? Baqirmang. Ada, G'ulomjon, o'zingizni bosing. Nima bo'ldi? akam o'g'irlab ketishdi. Baqirmang, xo'p. Ada! Baqirma. Gapir. Nima bo'ldi? Mahalla boshida akam o'g'irlab ketishdi. Qayerdan ham aralashdim shu ishga. Bo'lar ish bo'ldi. Oyijon bilan adajonga Ulug' akam komandirovkaga ketganlar deyman. Ularga aytsak, vohma qilib yuborishadi. Bu ishni o'zimiz hal qilamiz. Menga qara, bo'ri qapti. Bilmayman. Bilasan, gapir. 2 kundan beri kuyotganing yo'q. Ey! Aldama! Hozir kiringda, uydagilarni ko'nglini xotirjam qilib chiqing. To'xtang. Lekin bizaga gruppa kerak bo'ladi. Bu o'ziga ishongan достойный родной larim bor, chaqiraymi? Chaqiring ertaga. Radik, valnamatsiya qilma, keyningni ham uyga olib kir. Ayol kishilarni aralashtirmaylik. Bizning urvingga to'g'ri kelmaydi. Qarashu, olovlaring bormi? Bo'ladimi? Yo'qoting bolani. Nima? Xo'p. Qara jigar, ishlaring bo'lsa qilib turlaring, o'zim aloqaga chiqaman. Qara, nimadir bo'lsa ayt, bitta-ikkita bo'lamiz. Magicdami? Yo, City Mallga ko'chganmiz, yo hozir. Bo'ldi, xo'p. Qayerga olib ketishganini bilasiz? Bilaman. Shu yerga boramiz. Kelamizmi? Kelamiz. Xo'p.